aslında tabiatning o'zi büyük muallim. Tabiatni atrofingizda ro'y berayotgan tabiiy jarayonlarni kuzata turib ham undan katta saboq olish mumkin. Keling, bizning e'tiborimizni tortgan chumolining to'rtta hayot falsafasini ko'rib chiqaylik. Balki bu holat sizga ham begona emasdir. Faqatgina undagi ayrim bilishingiz kerak bo'lganlarini sizga eslatib o'tmoqchimiz xolos. Birinchi falsafa. E'tibor bergan bo'lsangiz, chumollar hech qachon taslim bo'lishmaydi. Harakatlanayotgan chumolini to'xtatishga qancha urinmang, u baribir o'z yo'lida to'xtab qolmaydi. Tepaga tirmashadi, pastga ketadi, lekin baribir faqat o'ziga ma'lum bir yo'nalishga intilaveradi. Sira taslim bo'lmay, o'zi istagan manzilga qarab intilish juda go'zal falsafa. Ikkinchi falsafa. Chumollar butun yoz davomida qish uchun ishlaydi. Axir yoz abadiy davom etmaydi-da. Shuning uchun ular yozda don-don yig'ib, qishga g'amlab qo'yishadi. Qumdan qurg'on qurib bo'lmas deganlaridek, chumollar yozning ne'matlarini ko'rib, zavq olish o'rniga bu paytda qilchillama sovuqni ham o'ylashadi. Ya'ni ularning ikkinchi falsafasi doim kelajakning g'amini yeyish va erta uchun bugun qayg'urishdir. Uchinchi falsafa. Chumollar butun qish davomida yozga qanday yetib borishni ham o'ylashgan. Nima deysiz? Ular qishloq uchun yer tagidagi uyasiga kirib ketishar ekan, qish abadiy davom etmaydi. Biz tez kunlarda yana yorug' olamga chiqamiz deyishadi va qishning iliq kunlarida ham tashqariga o'rmalab chiqishadi. Bu falsafaning mohiyati doim yaxshi o'zgarishlar ilinjida yashash va bundan umid uzmaslik. To'rtinchi falsafa. Qishga tayyorgarlik ko'rish uchun butun yoz davomida chumollar qancha mehnat qilishlari kerak. Qancha kerak bo'lsa, shuncha. Imkoni boricha ishning barchasini bajarish qanday ajoyib falsafa. Demak, chumolidan o'rganishimiz kerak bo'lganlari hech qachon taslim bo'lmaslik, doim olg'a intilish, ishonch va umidni uzmaslik, qo'ldan kelgan ishning barchasini bajarish. Videoni chumol haqidagi bir hikoya bilan tugatamiz. Odamlar yo'lda ketayotsa, bir chumoli qarshisida turgan tog'ning toshlarini yelkasiga ortib, chetga chiqarayotgan emish. Undan nega bunday qilayotganini so'rashibdi. U tog'ning narigi tomonida onam bor. Onamning oldiga borib kelishim uchun tog'ning o'rtasini yorib, o'zimga yo'l qilyapman, debdi. Odamlar, bu sening qo'lingdan kelmaydi-ku, deyishsa, qo'limdan kelmasligi bahona bo'lolmaydi degan ekan. Maqsadlar sari dadil qadam bosmas ekanmiz, har qanday oddiy narsalar ham qo'ldan kelmaydi.